yoshlarning bebosh bo'lib turli xil qiliqlar chiqarishi odatiy holga aylandi. Davron ham yosh bo'lib hali uylanmagan yigit edi. Uylanmagan, durkun yigit bo'lsa-da beboshlik qilib, ichkilik, maishatparastlik ko'chalarida sandroqlab yuradi. Yosh bo'lishiga qaramay, qamoqxonani 2 marta ziyorat qilishga ulgurib bo'lgan edi. Bundan tegishli xulosa chiqarmagan Davron hali ham eski qing'ir yo'llarda adashib yurardi. Men 92 yili bir hali voyaga yetmagandim. O'sha paytda bir sudlangandim. Ko'chaga ko'chib kelganmiz endi hali yangi oshna og'aynilar tanish orttirish u xil tanishib qo'yaman shu bolalar bilan. Qassob bola edi u ham. Endi biz ham asli qassobchilikdan xabarimiz bor. Bilan borib bittasini molini olib keladi, tog'asini molini olib keladi sigirini. Shu ko'p yordamlashaman so'yishga. U tog'asi zaylini yozgan ariza yozib, shu bilan hurmatli sudlashdi meni. Shunda uslovini bergan. Ikkinchisi 94 yil armiyaga chaqirildim. Armiyaga chaqirildim. Qoraqalpog'istonga armiyaga bordik. Armiya men tasavvur qilgandek bo'lmadi. Shunga meni 96 yili sudlashdi endi. Uchinchisi u ham nima desam bo'ladi sizga. Bu вообще to'satdan bo'ldi. Bu narsa ham men bir qasddan bir oldi pulini olib olmas. O'sha kelgan günüm kechasi, kechki payt bolalar keladi, endi og'aynlar oshini yur tanish qizimiz bor, men uchun shu o'qigan, o'shani kuyovga chiqyapman. Vechiri bo'ladi-ku. Vechiriga borib kelamiz dedi. Bo'pti dedim, bolalar bilan chiqdik biz. Yo'lda ketayotganmiz, qaris bolalar bor endi ko'chada u payt 91 deyl payt. Og'ayni bizni oldimizda ketayotgan og'ayni urushadi u karislar bilan. Kalta yeyapti, biz yetib kelguncha karis tagida ekan og'ayni. Keyin Turg'azi, bo'ldi bo'ldi, sen mana desin, urding deb o'qisam, menga ham tashlab qoldi. Bitta urganimni bilaman bo'ldi, o'shanda jag'i sinib ketgan ekan. Biz ketdik vechirga, vechirdan qaytib keldik uyga. Uyda ertalab yotsam, qo'limga narushnik olib chiqib ketishdi. Shu chiqib kelgandan keyin tanishib qoldim u bilan. Shundan keyin bo'ydog'imiz, u yosh mendan katta edi yosh. Shunga borib gaplashib yurardik. Shahar nikohi bo'ldi. Jonim, desert top keldim. Qani menga ham quychi. Bir mazza qiling. Senga mumkin emas. Nimaga? Qachondan menga mumkin emas bo'lib qoldi? A, qo'y, qo'y. San ko'p ichsang o'lib qolasan. Voy, hech ham o'lmayman de. San endi ichish boshlaganingda men buni ichib qotta bo'lganman. Qo'y. Qarochi bugun oxirga kelishim. Nega? Nima bo'ldi? Rossiyaga ketyapsanmi? Yoki Turkiyaga sayohatga olib ketmoqchimisan meni? A? Nima bo'ldi? Qayerga ketmoqchisan? Ayt, men siz qayerga ketmoqchisan? Men uylanyapman. Keyingi hafta to'y. Uydagilar uylantirishmoqchi. Xullas hammasi tugadi. Sen o'z yo'lingdan, men o'z yo'limdan ketaman. Nega meni xabarim yo'q? Voy. Nima, men senga achot berishim kerakmi? Yo biror marta achot berganmanmi? Bo'ldi, gap tamom. 17 yashar qizchamassan. Uning ustiga meni tengimassan. Men bo'ydoqman, men uylanishim kerak. Men nima qilishim kerak? Uydagilar uylantiraman deyishyapti. Bo'ldi. Gap tamom. Voy. Axir men sababimni sevaman-ku. Meni qanaqa qilib tashab ketmoqchisan? A? Meni ye. Menga qara. O'zi bir bo'lsang. A? Nima deyapsan? Nima o'zingni menga teng qilyapsanmi? Sen meni tengimassan, karochi. Cherchaka kiyni. Endi odam bo'lib qolding-mi? Yuruding-ku kecha. Orqamdan yurib, eshigimni tegida yalinib, a? Sotte. O, menga qara. Meni tashab keta olmaysan. Agar men tashab ketsin,
من قولم کسمان اوزم سوگیات من چوندیم من؟ منگه بر بر چوندیم من؟ منگه قره کم لنگه پلشبسن منگه دیسه اوزی ناز چونرلیم من؟ بر اسخرت بسین اوزم سوگی داشی من دیسن اخ اسخرت بسین بلانگرم یمیده نمه دیگنین؟ سن کم اسخرت لیبسن؟ بو اولگن آدمم اوزمگه قرشلی ایال کشی بوگن ده اولانستان آلدن نمه دیدم جزمن دیدم شنه قبو گن بایدالی ده بر اولگنمز Davronni uyidagilari esini yig'ib olar deb umid qilib uylantirishadi. Davron ham yangi hayot yo'lini boshlamoqchi bo'lib, vaqtinchalik bu jirkanch hayotidan uzoqlashadi. Hayoti yaxshi ketayotgan Davronni ichkilik yana yo'ldan uradi. Mastlik uni eski xotiralarini uyg'otadi. Yigitligini muhabbat bobida tajribali juvon bilan o'tkazgan Davron o'sha eski sevgisini qumsab qoladi. Yana adashib, g'uborli ko'chalarga qadam ranjida qiladi. Biroq u bilmas ediki, bu qadami uni jarlik tomon boshlayotgan edi. Surpriz. Ha? Kep qopsan? Nima bo'ldi? Qancha yil, qancha oy o'tib ketdi? Tinchlikmi? Sog'indim. Ha. Sog'indim. Men pishirgan osh qumsab qoldingmi? O'rgangan ko'ngil O'rtansa qo'ymas deyishadi. Ana uni osh yoqmay qoldimi? Nima bo'ldi? Mana olovim shunaqa. Hech kimmi? Ketkizib yubormaydi. Bo'pti. Qadib kelsa to'rma yoqmayotgan bo'lsa ayt, ketaman. Senga juda ham o'rganib qolgan ekanman. Oyoqlarim har safar shu yoqqa boshlab kelyapti. Xoqshon, xoqshonmi? Bir yil davomida ko'p marta kelib, eshiging tagidan qaytib ketdim. Lekin bugun chidolmadim. Ey, yolg'on gapirma. Qo'y. Hozir o'lar demassan-u. Mas bo'lmaganingda umuman kelmasding bu yerga. Ichganim yo'q. Hech qanaqa masam emasman. Hidi shundoq kelib turibdi-ku. Bo'pti. Namuncha o'zingni olasan, yoqmayotgan bo'lsa ayt, ketaman. Bo'pti. To'xta, to'xta. Qayoqqa ketasan? Ha, kepsan, kepsan. Kir. Biz uyg'ondik, dadasiga salom aytdi. Voy, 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 o'zim o'g'lim, assalom. Polvonim, polvonim, polvon o'g'lim. Bo'ldi, bo'ldi. Keke choy ichamiz. Xo'p, bo'ladi. Mana hozir choy ichamiz birga. Mana, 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 mana. Bo'ldi. Mana, mana, mana. Mana, mana, mana. Ana. Ana, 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 asal, asal o'g'lim meni, shirin o'g'lim, polvon o'g'lim. Mana oyisiga boradi, mana, mana, hozir. Qani o'zimga kelsin-chi? Bo'ldi, bo'ldi.
Ha. Ujig. Ma. Bilasanmi sayyora? Men juda ham baxtliman. Bunday o'g'il kimda bor? Bunday o'g'il kimda bor? Bunday o'g'il kimda bor? Osulumunu, osulum. Dadasini erka toyi. Sen ham baxtlimisan? O'tir. Juda ham baxtliman. O'tir. Qaytgancha. Bugun vaqtliroq qaytaman. Tayyorlanib tursanglar, sizlarni aylanishga boraman. Yo'q, buncha yaxshi. Dadasi bilan aylanishga chiqamiz. Asal-pasal bilan boramiz, samolyotga uchamiz. Aylanishga boramiz, o'g'lim. Uchamiz. Uchamizmi? Qani ushlayapsan-chi? Anna. Tu. Anna ushlab oldi. Na. Toychog'im, meni. Qani, yana nima yeysan? Na. Hozir kelaman. Qani, o'g'lim? Na. Baribir. Mani sevasan-de. A? Mani sevmay bo'larkanmi? Seni yaxshi ko'raman. Papugayini sendan ko'ra yaxshi ko'raman. Aha. Ol piyalini, ol. Xotiningni-chi? Xotinimni ham yaxshi ko'raman. Nima? Bolamni ham yaxshi ko'raman. Chunki u meni o'g'lim. Oldik. Manga qara. Endi faqat meni yaxshi ko'rasan. Meni sevasan. Yaxshi ko'raman. Meni tanlaysan. Yo'uni, yo'mani tanla. Qo'y sen-chi. Qana qilib? Shuna qilib. Axir o'g'lim bor. Qana qilib o'g'limni tashlab ketaman. Seni ham yaxshi ko'raman, uni ham yaxshi ko'raman. Vaqt ko'rsatadi kimni tanlashimni. Yo'q. Yo mani tanlaysan, yoki ket. Qo'y sen-chi. Una qurmagin, o'zi yaqinda yarashib olgan bo'lsa, yana oraga sovuqchilik tushirmagin. Men bilaman. O'shaningni yaxshi ko'rasan. Seni ham yaxshi ko'raman dedim-u, nuqul boshlaysan. Jonimga tegmagin, narmanni o'tiribman. Faqat kelsam kayfiyatimni buzasan, keyin yana xafa bo'lasan. Nima qiling? Yaxshi ko'raman seni. Mani tanlaysan, bo'ldi, boshqa yoqqa ketmaysan. Mani tushun. Mani o'ziga kelvogin keyin gaplashamiz. To'xta, har doim mashina qilib ketib qovurasan. Janjal, shu men qaytib kelyapman, o'sha farzandli bo'lib Gulistonga. Tirikchilik qilish kerak, boshqalar uydan chiqib ketaman, ertalab ish qilamiz, o'qib. Keyinchi xotinim bilan telefon orqali u gaplashib yurgan. U meni kelganim bilganda uy nomerlarini bilardi. Osha o'lgan ayol. Men xotinimga uyga telefon qiladi menga. Ayolim olardi turib yana. Ayolim gapirib yuradi. Sen kimsan? Desa ayolim mana, sen men ham ayolimman, sen qayerdasan? Biz ayollar nima bo'ladi? Yani halol ayolingiz bo'lgandan keyin boshqa nima bo'lgan? O'zi jahl sal marot kenja qiz o'yani arazlab ketaveradi indamasdan. Men kelyapman ko'chadan kelsam hech narsa yo'q, o'g'lim narsalar yo'q, o'zim narsalar yo'q. Ketib qo'yana deyman. Sayyora. Sayyora. Shahzodbek. Shahzodbek. Sayyora. Sayyora, men keldim.
iltimos bizni unuting. Bizni qaytib bezovta qilmang. Sizdan nafratlanamiz. Bizni qidirmang. Mana shu ish bo'lgan kuni og'aynim bilan bozorga chiqdik-ku, bu narsa motor, patrollar bor edi hammalari, termotensiyalar sotdik-ku. Ishdik shu hammasi o'zi ichkilar, aroq sabab. Bosh aylanib mas bo'lib qo'yganman, o'shanga olib borasan deganman-da. Doğru, ko'p chuvardingdi, senga nima bo'lyapti? Qo'y senchi. Senga dardim aytamanmi, o'rto? Qo'y bo'ldi, kayf qilgan kelganmizmi, kayf qilaylik, bo'ldi. O'zing bilasan. Bugun sal oshib ketdi-da. Nima gap o'zi, tinchlikmi? Bo'ldi qilgan mazza qilib o'tiribman. Hozir mendan umuman gap so'rama. Bo'pti, o'zing bilasan. Ketdik, yur. To'xta. Yur. Lekin uyga ketamiz. Yo'q, uyga emas. Ana qiz uyiga boramiz. Sen ham men bilan borasan. Kelishdingmi? Menga zo'rini topasanmi? Sen menga ishon. Dugonalari bor, chaqirib beradi. Yur. Ketdik. Okela bo'pti. Bo'pti. Doim bekor yo'q harom qilmagan ekan. O'zi bu ichkilik edi. Chunki mana shu bizni o'ylab harom qilib qo'ygan ekan. Mana shu ichmasak mana shu qonun ham buzilmasdi. Xudoda oldi ham yuzimiz yorilardi. O'shalarni tushunib yetib to'g'ri qilib. Afsuslar yo'q endi uni. Xotinining nima sabab bilan uydan ketgani, telefonlariga javob bermayotganini bilmay bosh qotgan, jahli chiqqan Davron alamini yana ichkilikdan oladi. Shunaqa yo'q kelyapti og'aynim. Menga atalgan zo'ri qani? Nima man senga? Qo'shmachimanmi? Og'ayni, hozir yes qilamiz. Sen kirib turgin. Xapsalani pir qildi. Men senga aytdim-u, yes qilaman. Xotinining oldiga borib, muammoni hal qilib, bu ishiga oydinlik kiritish o'rniga avval hovurini aroqxo'rlik va xotinbozlik bilan bosib olmoqchi bo'ladi. Bu ish esa eng katta xatosi uchun qo'yilayotgan ilk qadam edi. Choy ich. Ol. Yaxshi ham sen borsan. Sen bo'lmaganingda bilmadim nima qilardim. Muammo ustiga muammo, problema ustiga problema. Nima qilsam bo'lmayapti. Jonimga tegib ketdi. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Seni qiynayotgan muammoni men hal qildim. Nimani hal qilasan? O'zi boshim og'rib ketyapti. O'sha. Haydomayotgan xotinchini o'zim telefon qilib, hammasini aytib berib ketkizdim manimcha. Manimcha hozir uyingda bo'lmasa kerak. Hazillashyapsanmi? Voy, nega hazillashar ekanman? Birinchi farzand boshqacha bo'ladi ekan, shunga men kasal bo'lib qolasizmi? Ana odam o'sha aytgan aytmasa ham bo'lavardi, o'sha menga aytib o'z jahlimni chiqardi. Ko'z olimga keldi hamma narsa. Hayotga sindirding sen deb. Açığım çıktı, masalık dedim, doğrusu özüm müşahımın. Boştan travma uyanma, boş kılma uyanma. İçken odamın bilasız o kadar böyle. Ya Esi niye gelmesen? Vay. Sen kayskerliğimle telefon kıldın. Hiç bu mesela oğlum oylasayım olmaz mıydı? Ne miyemen oylaşım kere? Bana indi, baktlı bolamız. İkkelevimiz. Ozu keter yor yor. O'zi kelar yor yor. Jonimga tegib ketding. Sen jinnimisan?
خاتم رو ایلمه دیم من اوزین باز یاشگینه گوده این رو ایلمه دیم من نمخب قویده این نمخب قویده این ایفلاس سنه کل اینجای دمه سن جنمه سن من سنه دبدل این چکره من سن قولینی کتر مگی منگی نمخب لسن سنه قمته من قمته من ایکی مرته کردم تو یه نکره من کری بوسه بارو حاضر من سنه منشو یردن تشواره من نمخب لسن Nima qilasan? Qaraqib tashiysan? Qamalib ketasan. Man seni qamoqda chirtaman hali. Shunaqa xor bo'lasan. Qamalib ketasan. Man seni qamoqda chirtib dabda qaraman. Kimsan? Tasha. Tasha, erkak bo'lsang tasha. Qamoqda chirib butun umring o'tib ketadi. Tasha, erkak bo'lsang tasha. Yok. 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 Nimaga? Nima bo'ldi? Tushib ketdi. Ay bir qara. Nima ish qo'yding? Nima ish qilib qo'yding? Bilmadim. Nima ish qilding? Ataylab qilmadim axir. Hech sani. Ataylab qilmadim. Ahmoq. Bo'ldi tur. O'zingni bos. Men pastga tushib qarayman. Qasddan bir odamning hayotiga tajovuz qilish. Qasddan odam o'ldirish deb nom olgan jinoyatning jazo bo'limlariga qo'l urganini Davron ich-ichidan his qila boshlaydi. Chunki qamoqxonani ahyon-ahyonda ziyorat qilib turadigan bu yigit jinoyat va jazo olamidagi ancha-muncha qonun-qoidalarni farqlay bilardi. Shunday bo'lsa-da, uning ko'zlari bunday vahshiyliklarda qotib ketgan edi. Men oldinda meni o'zi xarakterim bilardi, endi ko'chada yurganmiz. Ko'rgan, borib kelib yurardim. Har qalay vaqt o'tganda bilan. Mashu. Olib chiqdim. Gapirsam. Ay, bo'ldi. Sen meniksan, bu qana, men seni baribir skoriy chaqir. Bu telefon turibdi. Chaqirib qo'ysam ham bo'lardi. Men haqqim yo'q uni o'ldirishga. Baribir ko'z oldimdan yana shu narsa kelmadi. Shaytan yo'ldan urdi. Bas. O'ylamay jahl ustida qilingan ishidan afsuslangan Davron Saragulning yo tirigi yo o'ligi ustidan chiqishini o'ylab tashqariga otilib chiqib ketadi. Jinoyatchilar jinoyatini yashirish uchun turli yo'llarni qidira boshlaydi. Avvalo bu jinoyatlarni hammaning ko'zidan yashirishni o'ylashadi. Sudlanganman, qamalganman. Vasvasaga tushdim-da, ichkilikda nimasida shayton minib olgan konkret. Uni o'qisang ham qamalasan, o'qisang ham qamalasan deydi shayton. Uni urib tashladim. O'ldirib qo'ydim. Ayolning hali o'lmaganligidan quvonib turgan Davronning bu do'sti bir pasda yana tahlikaga tushib qoladi. Yorug'likka salgina ilinib turgan umid ipi va nihoyat to'laligicha uziladi. Endi muammolar girdobida qolishganidan talvasiga tushishadi. Biroq cho'kayotgan odam har qanday xasga yopishar ekan. Bu borada ikki o'rtoq ikki xil yo'l tutishadi. Qamoqda turli mahbuslarning mal'un ishlaridan xabardor bo'lgan Davron u yerda eshitganlari, o'rganganlarini bu yerda qo'llayotib, buni
qutqaradi deb o'ylab qattiq yanglishadi. Jinoyatning yanada og'irroq yo'llarini qidirib kirib borayotgan edi. Vaqtida to'xtashni esa aslo xayoliga keltirmasdi. Assalomu alaykum. Keling. Nima kerak edi? Nima gap, nima to'z to'polon? Baqir chaqir bo'yapti. Mahallani boshingizga ko'tarayapsizlar. Tinchlikmi? Ha? Tinchlik. Uzr, sal shovqin bo'lgan bo'lsa. Xotinim bilan televizor ko'rayotgandik. Nima? Qanaqa xotiningiz? Eri yo'q edi shekilli. Ey, qo'ysangizchi. Oilamizga aralashmang, vsyo. Bo'ldi, tinchlik dedim-ku. Ha, yo militsiya chaqiraymi? Ha? Oke, qanaqa militsiya? Bo'ldi dedim-ku, hammasi joyida. Baqir chaqir qilmanglar, odamlarni bezovta qil. Bir o'ylab ko'rilganda, vahshiylikning eng cho'qqisida turgan Davron uchun kutilmaganda qo'shnining kelishi ehtimol Allohning "Ey bandam, to'xta, ko'zingni och. Shu yerda xatolaringni angla." Senga o'ylab olib, to'g'ri qaror qabul qilishing uchun yana izn beryapman degandir balki. Biroq bu sinovdan ham Davron o'ta olmadi. Yanada tuballashib boraverdi. Endi nima qilamiz? Yana shu ichkilik oqibati yana vasvasa nima qilishni bilmasdan u nima o'ldirishdan sabab yo'q boylikmi bu maqsad bo'lmagan hech narsa. O'g'irlikka nima o'xshatib qo'yaman dedim-da bu yog'ini men kelgan biroq bilmaydi-ku degandek qilib turib men u bu narsalarni olgan kishi bo'ldim. Yerga surtdim atpichatkalar yo'q meni izlarim bor keyin. Shu narsalarni yo'q qilaman deb qo'rqib yo'q qildim. Uydagi qaytdi yo'q qaram nima qilaman dedim. Qayta surtib o'tiraman qayerda bor ekanini shoshilib o'tirman uyda yo'q bor ekan. Uni yo'q qoramiz. Alloh tomonidan har bir insonga turli yo'llar bilan sinov yo'llanar ekan. Bu sinovlardan chiroyli o'tgan inson narigi dunyoda jannatni o'ziga sotib oladi. Biroq Davron sinovlardan doimiy o'ta olmay keldi. U shu zamonning o'zida halol jannatiy yo'lni hayot yo'li qilib tanlay olmadi. Doimiy yo'ldan og'ib yurdi. Jazodan qanchalik qochmasin, baribir qilgan ishi uchun o'zi javob berishiga to'g'ri keldi. Uning bu darajadagi rasvo hayotiga asosiy sabab asosan ichkilik va nopok hayot tarzi edi. Xuddi shu yo'l uni bir umrga xarob qildi. 2003'ten beri, 2003. yıl bo'lgan ish. 2005. yıl Anjondaydim ya ben. Kredit rejimde. 2005 Anjonda voqealar bo'lib ketdi, o'n orasida chiqib ketdim. Qaytib kelmadim, 15 yıl yurdim. 15 yıl Qozog'istonda yashadim. U yerda oila qilib, farzandli bo'ldim, bir qizli bo'ldim. Keyin mana tuzum o'zgarib, prezident o'zgargandan keyin kechirilyapti deb hamma narsa internetlarda ko'ryapman boshqalar. Yoshim ham kelib qoldi, onam ham bor qari. Keldim, o'shalar endi faqat men ko'p o'g'limni yo'q, nima Allohga omonat qilib topshirib qo'ydim. Alloh o'zi tarbiya qildi o'tadi. Qiz bolalar boshqacha bo'ladi. O'shan bilan. Endi
Bir yolu üçüncü yıl bezdaki ben duyurdum, başka kaldım. Uyan katta böyle yaptı, beni yaşamam ötüyordu. O şarkı geleceğini öyle bir yana yana. İmkaniyatlar yaratılıp kaldı, bana keçirli yaptı kendini. Öz hoşum bile çıkıp gitmeyen ben de etti. Ben ya cinayet kımadım. Bor geldim, menge öşüttü. Ucu, hani Rozuska'ya beri etkendi, 97-150 ekstremizm, terörizm. O şimdi 11 testet yani koyup durup kağıtta kalıp. Rozuska'ya beri koyuyana gel. Ondan haberim yok oldu. Haberim bu yanda belki topşurmasın. Özüm yana yana korkup. Bilmem de usta etkilerine bilmem kılışım. Advokat aldım, okuldum. 155-159'larda dedi, Mecnun aradın terörizm, küraş dedi. Ben siz Özbekistan'a topşırışımız gerek dedi. Hatta çünkü vakti ötüp sizi topşırmasa yan bulardı dedi. O şey statyalarla topşıramız sizi dedi. Hemen yan bu söz oklanı tozulup gelesiz dedi. Yani. Bir olan generalin prokuratura garanti verdi. Tegin maslik ya. Ne dedi? Kıyna olmasın dedi. Şundan geldim. Xudoga shukr, men ustadlardan oqlandim, hammasidan ancha voqealardan, biroq men chertmadi, urmadi. Prokurorlar men hayotda kutmagandim, bunaqani prokuror o'zi oqlov so'ragandi, oldin bo'lmagan narsa edi. Prokuror o'zi oqlov so'ragandan keyin, bir ikki yil ichida xohlasa chiqib ketasiz deb o'zlari ham aytdi. Yagona qilgan to'g'ri ish kabi hayotida ham to'g'ri qaror qabul qilganida bu temir panjaralar ortida hozir o'tirmagan bo'lardi. Mana 2 yil ichida bu bolaga bo'lgan, farzandga bo'lgan mehr boshqacha ekan, baribir yonimda bo'lgan har doim o'sha 15 yil onam jigarlarim bilan qandaydir bir bari qo'rquv bilan yashaganman. Farzandga nisbatan mana 2 yil ichida boshqacha ekan, sog'inch boshqa. Yaqinlarimga nisbatan, onamga nisbatan deganda şimdi ben de hafız kulağımın dersi ki böyle ülkelerim, sinirler, hayat, hamması bizden çıkıp gitken. Ota yok. Allah bir adası. İnşallah doğruyla olalımız, özümüz yanı da bozak. Dua adamız gibi anda kalıp şu, başka afsus ko'p men u hozirda kelib qoldim, dars qilib qoldim. Maqsadlarim shu jiyanlarim, yaqinlarim, onam bilan birga bo'lib, yaqinlarimni oyoqqa turg'izib shu yaxshi hayot kechirish. Qolgani qancha qoldi endi xudo biladi, o'shani ham nomimiz yomon bo'lgan oqlash. Ha, o'shani chunki biz yaxshi insonlar farzandlari edik, shu yomon yo'lga qadam bosdik, shu harom deb. Sizning birgina xatoingiz onangizni qaritadi. Sizning birgina xatoingiz bir ayolni beva qiladi. Unutmang, sizni birgina xatoingiz tufayli norasida go'daklar yetim bo'ladi. Ular kechalari yig'lab, sizni qarg'ashidan oldin to'g'ri yo'lga qayting.